O'zi usta chaqirgansanlarmi? Свет yo'q, man ish to'xtab qolgan. Qani, kelyaptimi? Yo'lda ekan, mana kelyapti hozir. Ha, bu shit ijtimoasi biz qilib yurgan ishlar oldida. Bir soatda chochib yuboramiz. Qancha bo'ladi? 1 million. Cho'chimi? Давай, tezlashtiringlar, контроль ga ol bularni hammasini. Aka, nima qilsa, отвёртка miz qolib ketibdi, mabodo yo'qmidi? Rahmat. Так, bu ham bo'ldi. Shogird, Omirni olib ber. Bo'ldi. Omir ham qolib ketibdi. Bor, endi o'zing so'ra. Aka, yaxshi odamga o'xshayapsiz-da. Omirlaringni berib turmaysizmi? Rahmat. Shu ishni bitirdigi shogird izanidan qolib ketdi. Hammasiga san aybdorsan o'zi. Men endi bormayman amachini oldiga. Mana. Aka, mana ishni ham bitirdik. So'rash bo'ldi. Xo'jayincha seriyozli. Endi xo'jayinga oson emasda. Namanganda brend metalda asoschisi aka. Lakasi ham zo'r joyda joylashgan ekan, Do'stlik buyum bozori ro'parasida ekan. Bundan tashqari 15 yildan oshiq tajribaga ega oilaviy birinchi qo'l bular. O'zbekistonda 12 ta viloyatiga o'rnatib berish va yetkazib berish mutlaqo bepul. Vau, qo'shni davlatlargacha aka. Endi qo'shni davlatlarga kelishilgan holdada. Ha, zo'r ekan. Biz ish nima bo'ldi? Ha. 1 2 3 4 mana 500 ming. 1 million kelishadi ekan siz bilan. Instrument bizdan, mehnat sizlardan bo'ldi-da. Darvoza kelaversa kelaverasizlar, a?